Nima deb o'ylaysizlar? Nima bu? Buni zavod ishlaydiganlar bilmasa, buni variantli qolgan odamlar biladi. Ishonasizlarmi? Mashinalarda juda ham katta muammo bo'ladigan, radiator muammosi bor, mana bunaqa ezilgan joylari bor. O'shani tarirganda bu. Okalar qoyilmisizlar? Bu narsa kimni qo'lida bo'lsa, lekin yaxshigina biznes bo'ladi deb o'ylayman. Afsuski, zavoddagilar buni menga berishmadi. Men harakat qilaman o'zim topishga. Mashinani yo'lga qo'yamiz. Ko'pchilikning radiatori ezilib qolgan bo'ladi. Karcheri yaqin urib olsa, o'zi ko'pincha qolasiz, shunaqa bo'ladi. Bizda Texnopark zavodimizda konditsionerni radiatori bu ishlab chiqaruv jarayonini ko'rsatamiz. Ishonasizlarmi, yo'qmi? Radiator mana shu oddiy tunikadan boshlanadi. Yuqa alyuminiyadan qilingan tunika. Okay, ketdi, boshlaring. Mana mana shu ko'rib turgan tunikalar hammasi yig'ilib radiator ko'rinishiga keladi. Mana radiator. Mana trubasi. Muzdek suv kirsa ichiga, yoqdan ventilyator urganda muzdek havo chiqadi. Issiq suv bo'ladigan bo'lsa o'rgan issiq havo chiqadi. Radiator mana shunaqa uslubda ishlaydi. Voy, mana buni uy deb o'ylayman. 55 ming dollarlik konditsioner ko'rganmisizlar? Faqat agregatini o'zi shunaqa, hali fenlarisiz hisobda 55 ming dollar. Buni hammasi bizani o'zimizani O'zbekistonda, ya'ni Texnopark zavodida ishlab chiqariladi. Eng muhim qismlaridan bittasi radiator hisoblanadi. Mana radiator alohida ko'rinishi. Bu ham Texnoparkda ishlab chiqariladi. Birinchi boshlaydigan ishimiz karkaslardan boshlanadi. Karkaslar qanaqa yasaladi? Mana tayyor karkas turibdi. Xullas bu bo'yagan tayyori bir nechta qismdan iborat, bularni hammasi yig'iladi, o'sha karkas holatiga keltiriladi. Bu ham oddiy paydo bo'lib qolmaydi, buni ham ishlab chiqarish jarayonini ko'rsatamiz sizlarga. Mana bo'yalgan bu idealli variant. Qaranglar, bitta stoyka shunaqa yumshoq mana. Shalvirab turibdi. Lekin forma kelgandan keyin qotadi. Haqiqiy suyuqga aylanadi. 5 ta operatsiyadan iborat, tomosha qilamiz. Ketdik. Mana qaranglar. Tosh bo'ldi mana. Haqiqiy suyuq bo'ldi. Gap bo'lishi mumkin emas. Xo'p, sizda yana savol tug'iladi. Mis trubalar qayerdan olinadi? Mana tayyor holatda keladi. Bu ham o'zimizda ishlab chiqariladi. Imina shu ko'rinishda ishlab chiqariladi va mana bu holatga keltiriladi. Mayli, qochqasiga ham bo'laveradi. Mana ko'rayotganingizda. Xullas, hozir liniyamiz to'xtab turibdi. Mana shu joyga tushib, uzun tekislab olishadi va qaytirib berishadi. Hozir praktik ish bo'layotgani uchun u jarayonni sizlarga ko'rsata olmayman. Xo'p, konditsionerimizda trubka qismlari juda ham ko'p, juda ham murakkab figuralardan tashkil topgan. Bularni ham ishlab chiqarish jarayonini sizlarga ko'rsataman. Mana katta truba, bu juda kattaroq truba, mana qo'lim bilan ko'rsatib beraman sizlarga, mana qalinligi. I mana tekislanadi. Mana tekisilgan joyi ketyapti jarayon. Kesib shakllab beriladi.
ko'rinish hozir mamlakat ko'rinishiga aylanadi. Bilan agregatni uradigan trubka. Ustida mana izolyatsiya qilingan. Tayyor mahsulot. Xo'p, fankoil degan narsa bor, hammangiz bilasizlar, mana bu ishxonalarda turadi, polda turadigani bu. Bu ham bizda ishlab chiqariladi. Mana bu patologichniy, patologda ko'rinadigani, tomlarga qo'ppaydi, ko'rinmaydigan qilib. Restoranlarda, katta-katta tashkilotlarda ko'rgansizlar buni. Mana orqa tarafi, i buni ishlab chiqarish jarayoni mana ketyapti. Mana propeller o'zini korpuslariga ulanib qo'shilib, birlashtirilib, yig'iladi. Hattoki bunda ham radiator qismi bor mana. Ishlayveringlar, bo'l, ishlayveringlar. Boyaga yetib o'tganimda muzli havo aylanadi mashinada. Buyodan havo uzatiladi. Havo uzatilgan paytda muzlab, buyodan o'zi sizlarga xonalarga sovuq havo oqimi keladi. Konditsioner ishlash uslubi mana mana shunaqa bo'ladi. Ventilyatorlari juda ham katta ekan va ko'tarmoqchi edim, ko'tara olmadim. Mana mana shuni o'zimni ko'taraman desam, ko'tara olmadim. Juda ham og'ir. Tegidagisi undan ham katta. Xullas, akalar, bular tayyor keladi. Eng asosiy qismlaridan biri bo'lgan kompressor hamda isparitel. Isparitel nima degani? Yoqdan suv kiradi, muzlatib beradi, i muzlagan holatda suv chiqadi. Shu zani xonamizni muzlatib beradi. Kompressor bular hammasi amerikanskiy brend, mana Emerson, Copeland'ga Xitoyda ishlab chiqariladi, xuddi iPhone'ga o'xshab, brend Amerika tegishli. Mana mana bu patrubkalar ko'rayotgan mis qismlari hammasi Technopark zavodida ishlab chiqariladi. Mana mana shu holatdan mana mana shu holatga keltiriladi. Hammasi yig'ilib mana tayyor mahsulotimizni mana mana shu bo'ladi. Mana tayyor mahsulotimizni test zonasiga kirib ketiladi. Mana kiramiz. Bu yerda har bitta konditsioner tekshiriladi. Ya'ni mijoz uyida qanaqa sharoitda o'rnatilsa, bitta xuddi shunaqa sharoitda o'rnatiladi. Hammasi mana ishlab turibdi. Tovushi ham yaxshigina baland bo'ldi. Mana testdan o'tgandan keyin upakovka qilib mana shu yo'lakdan chiqib ketadi. Bu juda kattasi, lekin bundan ham kattasi bor. Mana mana boyagisi. Voy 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 mamam, robot nima qilyapti? O'rab chiqayotgan ekan e, toy. Orqasidan yetib. Mala deslik. Gap yo'q a? Mashina gap bo'lishi mumkinmas. Qani? Gap yo'q. O'zbekistonda mana mana shunaqa narsalar chiqyapti. Bilib-bilib ishni qo'yar ekan. Yomon o'rab qo'yar ekan lekin, bor. O'rash lekin uncha-unchani qo'ldan kelavermaydi atak. Mana akalar, 7 yil mobaynida servis ko'rsatishga majburmiz, lekin 3 yil bepul. Va 3 yil zapchaslari bepul bo'ladi. Nomodo, nomodo. Agar zapchas top bera olmasangiz, 7 yil mobaynida, agar endi buzilib qolishi mumkin orada, sizga yangi abonement o'rnatib beramiz. Konditsioner bo'ladimi, farqi yo'q, Technoparkdagi любой mahsulotga bepul. O'rtoq montajchi akalar, lift yoki konditsioner bo'yicha mutaxassis bo'lsangiz, agar bizani mahsulotni to'g'ri o'rnatib bersangiz, 1.5 milliongacha yana qo'shimcha haq olishingiz mumkin. Bu bo'ladigan bo'lsa, pastga telefonlardan asqoyamiz. Xullas, shivaki mahsulotdan konditsioner kerak bo'ladigan bo'lsa, ya'ni o'sha chiller kerak bo'ladigan bo'lsa, murojaat qilsa, telefon nomerlarini yozib qo'yamiz-a. O'zida ham yozilgan ekan. E'tiboringiz uchun rahmat.